Assalomu alaykum hammaga. Bugungi kunda eng bemorlar orasida keng tarqalgan va muammoga sabab bo'layotgan bir kasallik bu bo'lmachalar fibrillatsiyasi haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Bo'lmachalar fibrillatsiyasi bu yurakni bo'lmachalarini 300 tadan 600 martagacha tartibsiz qisqarishi hisoblanadi va bu bemorlarda yurakdan pala-partish urib ketishi, tomoqqa tiqilish hissi, holsizlik, quvvatsizlik kabi belgilar bilan namoyon bo'ladi. Ayrim holatlarda bemorlarda hushdan ketish, bosh aylanishi, ko'z oldi qorong'ilashishi kabi belgilar ham kuzatilishi mumkin. Bunday holatda agar sizda yoki yaqinlaringizda shu yurak urib ketishi va pala-partish urishlari bilan bog'liq qanaqadir muammolar bor bo'lsa va siz kimga murojaat qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, aritmolog mutaxassisga murojaat qiling va Abu Bakr Ar-Roziy klinikasiga kelsangiz, bizni qabulimizda sizda uchray turgan muammolarni to'g'ri va samarali yechimini topishga harakat qilamiz.